Odamlar norazı, biz tülap koyganmız. Maşineni bir iyi davlat rahbari deyapti. Shavkat Mirziyoyev. Shavkat Mirziyoyev yaqin kunlarda avtomobil sozlikni rivojlantirish masalalari ko'rib chiqilishini aytdi. Lekin shu bilan kelgusi hafta avtomobil sozlikni ham ko'rib chiqamiz. Odamlar norozi, biz tülap koyganmız. Maşini bir iyi janob davlat rahbarlari deyapti. Nima aytsangiz, talab, xudoga shukr, iqtisodiyotimiz rivojlanyapti, odamlar mashinaga talab oshib boryapti. Lekin shu bilan birga biz yo'l harakati tizimini xavfsizligini ta'minlash bo'yicha albatta mutlaqo boshqacha choralarni ko'rishimiz kerak. De.